Sariq qora libosli Farg'ona jamoasi vakillari hujumlarni oshirishyapti. Abror Ismoilov yaxshi o'ynadi. Zo'r ochib berdi. Xo'sh, zarba bo'lishi mumkin. Iskandarov uradimi? Vau! Jamshidinyo! Hozir Iskandarov nima ijro etdi, do'stlar? Ha, Alisher Odilov gol muallifi. Hamma uni quchoqlaydi, lekin birinchi bo'lib turib Jamshid Iskandarovning harakatini olqishlab qo'yishimiz kerak. U ijro etdi. Aynan Iskandarovning paydo bo'lgani bu Samvel Babayanni o'ylatish kerak. Mana shu joyda ochib qo'yishdi. Noto'g'ri ofsayd va Abror ham zo'r o'ynadi. Zo'r, qarang, qarang, qarang. Jamshid ofsaydni ushlagani qarang. Oyoqlar orasidan to'pni o'tkazganiga qarang. Va himoyachilar ololmaydigan nuqtaga to'pni yetkazganiga qarang. Qarang va qarayvering. Suvning oqishiga, olovning yonishiga, Iskandarovning pasiga uzoq vaqt qarab tursa bo'ladi. Super kombinatsiya.